Assalomu alaykum. Qoraqalpog'iston zaminida 3-chi bor o'tkazilayotgan Yoshlar ovozi Bo'zatov Fest loyihasining respublika bosqichida xush ko'rdik. Azizlar, bugun biz estrada yo'nalishi bo'yicha eng zo'rlarni aniqlaymiz. Shijoat bilan, katta hayajon bilan va bor ovozi bilan kuylashga tayyor turgan yoshlarni birin-ketin mana shu sahnaga taklif etamiz. Yoshlar ishlari agentligining tashabbusi bilan o'tkazilayotgan ushbu loyihamiz hamkorlari Madaniyat vazirligi va Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'xori kengashiga chuqur minnatdorlik izhor etamiz. Eslatib o'tamiz, tanlov g'olibligi uchun har bir yo'nalishdan 3 nafardan 1 o'rin 50 million so'mdan, 3 nafardan 2 o'rin 30 million so'mdan, 3 nafardan 3 o'rin 20 million so'mdan qolaversa, har bir qolgan respublika bosqichi ishtirokchilari 10 million so'mdan pul mukofotlariga ega bo'lishadi. Va umuman ushbu loyiha Yoshlar ovozi tanlovi O'zbekiston Respublikasidagi mukofot jamg'armasi san'at yo'nalishida eng katta bo'lgan, ya'ni 2,5 milliard so'mni tashkil etadigan yagona tanlovdir. Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus qalasidanman. Yoshim 26-da. Hozirda Madaniyat institutida muallim bo'lib jumis istayotman. O'zi ota-onam Qoraqalpog'iston xizmat ko'rsatgan artist Muhabbat Nurjanova hamda Yulubay Qayipov hozirda O'zbekiston mamlakat filarmoniyasida solist bo'lib ishlayapti. O'zbekiston mamlakat konservatoriyasini litseyinda, bakalavrinda, magistrinda o'qib bitirdim konservatoriyani. Kelajakdagi maqsadlarim Qoraqalpog'istonning, ya'ni estrada jurnalistin yilida dunyo yuzini tanitu. Qoraqalpog'istonda bo'layotgandan juda men quvonchliman. Sebebi men so konservatoriyani bitirib ketgan kursdoshlarim kelib, ko'rib, quvonib, hozirda endi 23-30 yosh aralig'ida estrada jurnalistni qatnashib o'tirman. Endi birinchi o'rin olmasak bo'lmaydi. Я был за той, как в зеркало смотрюсь. Отражение потерять свое боюсь. Не хочу, чтоб ты была гость в сумраке ночей и в судьбе моей. Я люблю тебя, как любят жизни раз. Словно солнце мире не было до нас. От забот их мелких сон я тебя увел, и ключи от счастья для тебя нашел. Для тебя нашел. Любовь, похожая на сон, сердец хрустальный перезвон. Твое волшебное люблю, я тихим эхом повторю. Любовь, похожая на сон, счастливым стела мой дом, но вопреки законам сна, пускай не кончится она. Я прощаю одиночество и грусть. Ты сказала в них, я больше не вернусь. Так бывало только в сладком сне. Но любовь у нас наяву сейчас. Не в глаза твои себя не потерять. На разлуке нам любовь не разменять. Я немыслимой ценой и
своей мечтой. Заслужила это счастье быть с тобой, быть всегда с тобой. Любовь похожая на сон, сердец хрустальный перезвон. Твое волшебное люблю я тихим эхом повторю. Любовь похожая на сон, счастливым сделала мой дом. Но вопреки законам сна, пускай не кончится оно. Версия хорошая, хорошо исполнена, есть какие-то неточности, но вы как, ну, исполнили нормально. Ну, вы под живой оркестр, да, вы пели? Под да, да. Ну, удачи вам. Спасибо большое. Всех благ. Ichingizdan nimalar o'tyapti? Siz sahnaga birinchi bo'lib chiqdingiz va bu savolni bermasam bo'lmaydi shuning uchun. Birinchi bo'lib chiqib, bir ne deydi, hayajon bo'ladi. To'g'risi, yiligining hayajon bor menda. Endi jurilarning oldida qo'shiq aytib olam, sal qo'rqinch bor. Endi sahnaga chiqqandan keyin qo'rqinchni bari yo'q qilib tasdiq. Жоқ болмасақ, о, болмасам қосып айта алмай аламыз. Сол себептен хаяжанды жоқ қылып, күшімнің барынша қосып айттым. Иджирадан көңіліңіз толды ма? Әлбетте көңілім толды. Президентіміздің сондай біздерге деген, жастарға деген ітібарынандай сондай шараптар жасап бергеніне рахметлер айтамын. Біз сізге оман тілейміз. Кәтті рахмет. Рахмет, сау болыңыз, саламат болыңыз. Bobom O'zbekiston xalq hofizi Eson Lutfullayev, ular ukalari O'zbekiston san'at arbobi, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Bahrullo Lutfullayev, ularni yo'liga qiziqib shu san'at sohasiga kirib kelganman. Bo'zatov ko'rik tanlovi menga juda ham ko'plab narsalarni, imkoniyat eshigini ochdi. Aynan mana shu tanlovdan keyin Nihol mukofotiga tavsiya etilganman. Bu o'ylayman, bu debocha bo'lgan. O'sha mukofotni qo'lga kiritishimda mana shu tanlovga 3-chi marta qatnashishim niyatim shu birinchi o'rinni qo'lga olib, mana shu tanlovda ham qo'lga kiritib, o'zimga bo'lgan ishonchimni mustahkamlash. Har narsa bo'lishi mumkin, yutaman yoki yutqizaman, lekin men uchun hozir yutish bu juda muhim. Do you?
میماند کی خون هر استرارم میرود ای سربانای استرار کارمی جان bitirganmisiz yoki 2021 yilda O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutini tugatganman. Hozirda qayerda ishlayapsiz? Faoliyatingiz bormi? Hozirgi kunda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazida muxbir, Jizzax Davlat filarmoniyasida xonanda boshlovchi sifatida ham ishlayman. Rahmat. Yaxshi, chiroyli ovozingizga tushgan. Rahmat yigitlar, sozandalarga. Sog' bo'linglar, salom bo'linglar. Rahmat ustoz. Qanday bo'ldi sahnadagi jarayonlar? Sahnadagi jarayon juda ham hayajon bosdi baribir. Har bir san'atkorda hayajon bo'ladi. Bu ming o'zingizga ishongan taqdiringizda ham bo'ladi. Endi ijroga bahoni kutamiz. Birinchi ishtirokimda 2-chi o'rin olganman estrada yo'nalishida. O'tgan yili natijam u qadar yaxshi bo'lmagan. Endi bu yil hozir o'zim cho'chiyapman, chunki asosiy bir o'zimga bo'lgan aytdim-ku, boyaga hayajon baribir ustun keladi. Ustozlarni kam gapirgandan ham qo'rqish kerak-da. Endi shunga natijani kutib turaman endi. Biz sizga omad tilab qolamiz. Men Jamshidov Kamron, Kamoliddin o'g'li Andijon viloyati Buloqboshi tumani qishlog'idanman. Yoshlar ovoziga birinchi marta kelishim. Ustozlarimga rahmat deyman. Shunchalik darajaga yetishimda ko'maklashgan. Iste'dodli bo'lgan taqdirda ham unga kimdir yo'l ko'rsatib turmasa, shu o'zining sohasi bo'yicha u hech kim bo'lmaydi. And now the end is new and so I face the final curtain. I'll state my case, of which I'm certain. I live the life that's full. I travel each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets I've had a few, but then again too few to mention. I did what I had to do, it's so it's true without exemption. I planned the charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I'm sure I knew when I bit all more than I could chew. But through it all, when steps stop, I ate it up and spit it up. I faced it all and I stood tall and did it my way. I've loved and cried,
I fed my fear, my share of losing. And now Easter subside, I find it all so amusing to think I did all that. And my eyes say not in a shy way, oh no, oh no, not me, I did it my way. For what is man? What has he got? If not himself, then he has not. Who says the things he truly feels, and not the world? Хорошо, начало было очень хорошее, my way. Вот, шел хорошо, все. Франк Синатра, узинишь твое самое? Озгина истемен, а? Истемен. Блюмат-то, блюмат-то. Франк Синатра. Леким башка мелодиялары менять хватсан, имеет. Башка мелодиялары хватсан. Ноталары менять хватсан, мүмкін мас. Эй, о, хватсан. Тепеки чыққан интернеге, на хватсан. Эй, бо, хватсан. Siqilib qolyapti. Mana bu iqlim kelganimga ozgina nimadir o'zgardi-da, ovoz ozgina tepada bo'ysunmay qo'yapti. Shamollash degan narsa bo'lib qoldi. Ha, shamol ekanmisan? Yo'q, Andijondan kelganimga bu yerni iqlimiga bosnasha olmayapti. Endi bilmayman, mayli uzr, ne to'g'ri aytgan bo'lsa. Oxirida ham lekin oxirida bo'ladi-yu. Yesini qo'ygandir oxirida. Nimadir aniqa falishib qolsa. Yetmadi. Buni muzikant nima deydi? Sen yetmiyorsun o şeyde. Toşin çıkıyor. Şey, Kupi işkemizde, Mansur Yemi işkemizde. Так что все, мы точно это заниматься. Я, например, заниматься хотим, что я уже одна. Ну, я же был копом, кесал момент. Вот, Рахмат. Бринжилда йог, финалистлар қатордан жой олиш учун, қанча мехнат қилиш керак бўлди. Shu yoshligimdan beri mehnat qilaman shu qo'shchilikda o'zimni topay, yaxshi qo'shchi bo'lish uchun. Umuman olganda festival haqida fikringiz qanday? Festival ajoyib, iste'dodli, iqtidorli yoshlarni kashf qiladi va turli xil viloyatlardagi talantli yoshlarni bir-biri bilan birlashtirishadi. Do'stlar orttirish uchun juda ham katta ishlarni amalga oshiradi bu. Katta rahmat, biz sizga omad tilab qolamiz. Men Jasurbek Subhanov, Buxoro viloyati Rizvon tumanidanman. San'atga qiziqishim juda ham kech paydo bo'lgan menda. Hamma kichkinaligidan, bog'cha davrida yoki bir maktab davridan o'sha san'at maktablariga yoki bir qanaqadir to'garaklarga qatnashib kelgan bo'lsam, menda maktab tamomlash davrida menda paydo bo'lgan shu iqtidorimni sezganman o'sha davrda. San'at kollejiga o'qishga topshirganman, maqom yo'nalishiga topshirganman va u imtihonda menga estradaga o'qigan degan taklif tushgan. Keyin ikkinchi kun estradaga imtihon topshirib, estrada yo'nalishiga o'qishga kirganman. Bo'zatov festda 50 million yutib, buni aniq reja qilib kelganman. Ya'ni o'zimni mualliflik qo'shig'im 10 tasi tayyor turibdi. Shularni birin-ketinlik bilan chiqarishda ishlataman. Agar birinchi o'rinni olsam. Куда ведь море лучка? Этира фортил vento. Sulla terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un'ombra c'è una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si scherciava e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che su al sangue andrà in te fermo.
Vide le luci in mezzo al mare, penso le notti l'America. Moro sole l'ombra, le bianche scedue l'ica. Senti il doro e la musica, si azzoda pianoforte. Ma quando vedo la nuvola, gli sembra anche la morte. Si azzoda il pianoforte, che mi fieri. Ma quando vedo la nuvola, gli sembra affoga. Te voglio bene assai. Ma tanto, tanto bene sa. È una catena ruma che sua il sangue andrà in difesa. Potenza della lirica da vainità ma in fascio, poco intropi con la mimica, poi diventa un altro. Anzi si senti vai felice, anche le notti l'America. Ora sole la lampo, le bianca ci dunelica. Anzi si senti vai felice, anche le notti l'America. Ma quando vi dà la nuvola, gli sembra che la morte. Ma sì, e le appetisce, si azzoda pianoforte. Ma quando vi dà la nuvola, che le mende affoga. Te voglio bene assai. Ma tanto, tanto bene assai. È una catena ruma che su al sangue andrà in difesa. Te voglio bene assai. Ma tanto, tanto bene assai. È una catena al sangue dritto ve sa. Ну, я тебе скажу, молодец, что взялся за такую песню. Хорошая песня. Вот, учи его, хорошо для себя будет. Вот. Но я тебе одну вещь скажу. Учим дима, мама толочки, всякие, черногляпчики. Вот так, а всякие тхоцы. Шамон лагем, машин, я. А мы не шамон лагем, с конкурса. Энда, бу Марда Майдан. Shamollagan yoki shamollamagan bir narsa deyish qiyin. Tan olamiz aybimiz. Shuning uchun bizdan xafa bo'lmaysiz. Mana shu men sizni o'rningizda bo'lganda osonroq bir yengilroq ashula aytardim. Endi bu qiyin judayam. Doim o'sha tessiturasi baland, oliy opera ashulachilari aytadigan, akademik xonandalar aytadigan qo'shiqda bu. Judayam qiyin. Shuning uchun birinchi so'zni Ismoil akangizga berdik. Uni to'g'ri o'shanga bir jur'at qilib shuni aytaman deysizu, lekin mana shu bir narsa xalaqit qilib qolmaslik uchun o'sha har ehtimolga qarshi mana shamollab qo'ygan bo'lsangiz qo'shiqni o'zgartirish kerak edi. Endi bu kelajakka anaqada maslahat shu man birinchi aytmoqchiman deyi, mana shu kompozitor mana shu Caruzoni yozgan italyanz bilasizlar. Он не певец,
он просто его изображал, а пел его Лючано Паваротти. Когда Лючано Паваротти пел, после этого он посвятил выдающемуся певцу Карузо. Карузо и Шмагензан. Я тоғылмаган. Ўша запислар бор, но я тебя. Энди биламан нима ҳақдалигини. Ўшанга бағиштаб, ўша композитор. Сан ўша композитор эшитгансан. Ўша Лусион далан эшитганман. Ўша мен эшитган билиб олмасам. Даже а дуворга қўйиб кетганда, типа кетмаяпсан, лекин тепалага. Ну, сан билсанми, тўғри гапирдилар мана. Что санга арзонроқ, чунки осонроқ. Yo'q, bunda o'z bir ton yuqori aytardim, bugun bilmadim. Hozir sahnaga chiqqanimda bildim hozir shu. Shamol ham do'stlar, shamol ham. Men butun konkursga kelganmiz, shamol ham deydi. Omad kimga kulib boqsa, kimdir shamollamaydi, kimdir shunaqa. Lekin malajet. Ko'rsatdi. Buni ichida hayajon bor, buni ichida ovozing bor, yaxshi. Lirikki tenorsan, lirikki tenor. Ya yaxshi. Kim mana shu joyda hali bayroqni ko'tarib kelsa, o'shaniki bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri qabul qilasizlar sizlar. Taqdir qilgan ustoz, rahmat amallaringizga. Rahmat amallaringizga. Qanday bo'ldi jarayonlar? Sahnada hayajonlandingizmi? Yo'q, sahnada hayajonlanmadim, bilmadim. Bugun nimagadir ovozim ishlamadi bugun. Demak, kutganingizdek ijro bo'lmadi? Yo'q. Bugun xato qildim, 100%. 100%. Lekin nomid bo'lish kerak emas. Yo'q, ustozlardan balki imkon berishar. Sizga omad tilab qolamiz. Rahmat. Yoshim 29-da. Bu tanlovga ikkinchi marotaba qatnashdim. O'tgan yil 2022 bo'lgan mavsumida ham qatnashgan edik, lekin super finalga yo'llanma olgandik. Balki tajribamiz yetmagandir, balki omad yuzi ko'rgandir, lekin bu yil yana juda ham kuchli tayyorlanib, ustozlarimizdan o'sha kamchiliklarimizni yanada to'g'irlab, xudo xohlasa maqsadimizga yetamiz degan bir niyatda yana bu yil shu tanlovga tashrif buyurdik. Bolalik davrimda onam menga qo'shiqlarni o'rgatardilar. Bironta qo'shiqni radioda orqali eshitib qolgan bo'lsam, o'shani so'zlarini yozib berib, menga yordam berardilar. Onamni eng yaxshi ko'rgan san'atkorlari Botir Zokirov va Farruz Zokirov bo'lganlar. Va vaqtlar o'tayaptiki, men ushbu tanlovda g'olib bo'lib, ya'ni shu insonni qo'shiqlarini aytib, bugunga kelib, aynan shu inson yo'ldagi asarlarini va hattoki imijimni ham aynan ushbu buyuk san'atkorlarni yo'lidan ketishga va oz bo'lsa-da shularga o'xshashga harakat qilaman. Barcha yaqinlarimga, oila a'zolarimga, do'stlarimga, xolaversa ustozlarimga ulkan minnatdorchilik bildiraman. Meni bu yerga kelishni o'zi ham bir katta nima yutuqqa erishish deganidir albatta. Qolaversa mana shu barcha ishtirokchilarga, do'stlarimizga omad tilab qolaman. По небесной лестнице, обернувшись с облака, опускался Бог. Ты посадила деревце, оно не вовремя зиму зацвело. Я за нелюбовь тебя просил давно. Ты же за любовь у меня прости. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Видишь, куда не беги, все повторится опять. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Жить не люби, побеги, и от любви деревце, оно не вовремя
зацвело. Я за нелюбовь тебя просил давно. Ты же за любовь у меня прости. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Видишь, куда ни беги, все повторится опять. Я не могу без тебя, я не могу без тебя. Видишь, куда ни беги, и от любви умираю. Javohirbek, yaxshi, ijro yaxshi. Siz ham shamollaganga o'xshayapsiz lekin. Yo'q. Da, yaxshi. Yo'q, shamollamaganman. Da, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi, repetitsiyani shu yerda qildinglarmi? Ha, faqat bir kun ko'rib oldik. Ha, yaxshi. Ansambl doim cho'gandek, bilda cho'gandek bo'libdi. Rahmat, chiqdi. Mayli, rahmat, sog'bo'ling. Rahmat. Rahmat. Siz ijroni menimcha maromiga yetkazdingiz. Siz o'zingiz nima deb o'ylaysiz? Rahmat. Endi baribir aytadi-yu, san'atkor agar o'zidan nima deydi, qoniqsa u to'xtagan joy bo'ladi. Endi baribir kamchiliklarimiz bor, endi qolgan ustozlarning fikri albatta. Umuman olganda, 2 yillik ishtirokchi sifatida Bo'zatov festni qanday baholaysiz? Bo'zatov fest tashkil etilganiga 3 yil bo'lgan bo'lsa, yildan yilga nufuzi, saviyasi va ishtirokchilarni qamrab olish soni ham juda ham ortib bormoqda. Albatta, bundan keyingi sonlari bundan ham professionallar ijrosi, ya'ni yaxshi yangiliklarga, shoularga boy bo'ladigan umiddaman. Endi nima deb o'ylaysiz? Birinchi o'rin sizniki bo'ladimi? Yo'q, bu narsa haqida bir narsa deyishim qiyin, chunki o'tgan yil ham xuddi shunaqa bo'lgan edi, lekin endi bilmadim, taqdir. Ko'ramiz, omad hammaga. Katta rahmat, biz sizga omad tilab qolamiz. Rahmat. 5-klassimdan Dombradan 5 yil o'qidim, odan keyin maktabni bitirib san'at kollejinde o'qidim Navoiyda. Mamam, apam, ağam bar, jengem. Papam 2013 yılı qaytıs boldı. Papam anchi bolgan. So, men siyaqta konsertlerde öleng aytıp, toylarda öleng aytqan. Endi sol papamning ornin basayın dep, men osı papamning yolun tangdaganmın. Osı men de konsertlerge, toylarga öleng aytıp jürem. Esimdi tanıganımdan dombra ustağam. Өзі кішкентай кезімде домбыра ұстағам, и домбыраға қызықтым. Одан кейін осы ән айтуға қызықтым. Сосын гитара үйрендім, пианино үйрендім. Қазіргі күнде Өзбекстан Давлат Музыка ва Санат институтыда 4-ші курс талабасымын. Осы Бозотов фестқа уже екінші рет қатынасуым. Бірінші қатынасқанымда облыстан орын ала алмаған едім. Осы республика басқышына дейін келдім. Сен ойладым мен жаным, самға бұшып қиялым мен. Сен ойладым мен, алыстап кеттің расында. Мен ойладым ба, жолдас түндер аңсау мен. Әлде сен ұмытым ба, серт берген кезі қасымда. Күлдәрия жұлдызы боп жанған өмірімнен, балаймын мен сені ай күнімен. Күлдәрия тамсанам әдемі үніңе. Күлдәрия қоса қуда едік көл бетінен, таппаспын сенде жан жер бетінен. Күлдәрия балаймын мен сені ай күнімен. Жан жүрегімді мені сен аңсаған жылытым ба, үміт үзбей
жанарыңнан сороптум ба арман түндерден махаббат пен сырға тола ұмыттың ба сен жаным сол шақтарды ұмыттың ба гүлдерия жұлдызы босанған өмірімнен балаймын мен сені күнімен гүлдерия тамсан әмәдемі өніңе гүлдерия жұлдызы босанған өмірімнен балаймын мен сені күнімен гүлдерия тамсан әмәдемі келбетіңе Бақжан, бұл қошық сал баланырақ екен, не қиынырақ екен. Бұны пасылаштырыш, я бір ярым тон түшіріш илашы болмады ма? Репетиция пайты... Микрофонға кәпірейін. Репетиция пайты, яқшы қайтуды просто, шамалладықты. Шамаллаш? Бұл нема бұл үшінші группа, хаммас шамаллаген ма деймін, нема болды? Я хайжан, шына қабығыл епті ке, хайжан ма? Хайжан болды. Майлы. Енді қар ықтималге қаршы қазір чықмаген іштірашчыларымызге айтып оймақшымен, агер қошығды, диапазонды гуманилар болса, сәл түшірілер, ярым тон. Яки башқа қошық ап келілер, чүнке сәл пасыра болсын, асынра болсын, чүнке біз сұпатыға баға берішіміз керек. Оны баланпардана айдияпты, мәнім үшін не қыламан, Шу парданы алыман деп, қаракет қамейлер, үлтімаз. Рахмат, бақжан, рахмат. Кәфият яқшы емес ма? Шүкір боладым. Нема болды сахнада? Ән, бәбір, не дейді, хайяджан дейм ма? Сонда хайяджан болды, кішкене шамалдау болды тамағым. Атак, қалған жақсы шүкір. Кәфиятына түшірмен, чүнкі жүдейім жүролі ижро болды, біз сахна ортада тұрып, жүдейім көзәл ижро еттілер дедік. Сізге ама тілейміз. Sənətki kirib gelişimki əsasən anəm səbəbçilər. Axınca mədəli biz sazımızı, müxrudu ahalik sazlarımızı, zəbslərini alıb gelib eşitirgənlər üçün. Qana qadır bəngi başıca eşitirgəndə, şü bülə sənətki bugən xızıqçıdım. Videom aşıb, müzik məktəbki kirdim birinci sallik. Ənənəvi hanım dərəkçilik boyunca təhsil aldık. Gələcəkdə məqsəd arzularım şü, yurtumuzga fayda istəyədəgən bir insan bu, iş qalırsa, atanamızı oyləgəndə yetmək bir yaxşı insan bu, yetişir. Mash'ali, bi graf tu'i, gham changali, vahshah.
غیرت و غفلت توی جملان خودت اوریان خودت گردی و ما مخیران خم ریختی خون بسیار خمه آخ به این آلف مدام خندان خودت اوریان هم سیاه ظلمت و نور درویش لشد هر اشی دایم سغش اویانده سن اویانده سن سن بلا سن مبتلا هیرلکین گرچک لیا فتنیچی بو دنیادا تتن ده سن قربان ده سن كيف توادي دولة مختهم غير مبان وكيف نوالي شام مثل من كل حصان وبعد نور زمان وبعد راهي Қайсы тілді айтмадыңыз? Не қайсы тіл қалды? Мен сізге не дейді, бір қандайдыр ашылашы хуананда сыпатыда баға беріштен алдым. Мен қошық қиям ахамет береді дедім де, мен қошық бірінші мәрте іштім екен. Бітті аккордта, бітті тонда, зерекәлейді. Мен зерігіп отырдым. Болар түрк тілінде, болар француз тілінде, бір мысраны қайтарып. И музыка сипатыдан, музыка тарапыдан, оша музыкальный фраза қайтарылса, адам зерігіп кетеді, гапты ашады. Шынақ жазылған. Енді шынақ жазылған. Нақараты бар бір қалеге, толық бір қошық айтқаныңызда, мен қандайдыр түшінішке ие болардым, пікірге келердім да, енді бұл Сіз үшін болмайды бір, нечті тілді бір мысыраны қайтардыңыз. Майлы, бүнге баға берамыз, авазызы іштік, яқшы авазыз бар екен. Аваз бар, қош. Саз бар, гитаран шалшын білер екен. Бұпты яқшы, майлы. Майлы, кейінгі навбатқа берамыз. Navbatdagi ishtirokchimiz negadir jiddiy qiyofada yonimizga kelyaptilar. Assalomu alaykum. Alaykum, xormaylar, yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz qanday? Kayfiyatlar yaxshi edi. Kayfiyatni bunday tushirmaymiz, chunki juda ham chiroyli ijro bo'ldi. Qanchadir miqdorda cho'zilib ketgan bo'lishi mumkindir, lekin ijro juda ham ajoyib. Hakimlar hay'atidagi ustozlarimiz endi qoralashi yo'q, chunki ular juda ham ko'p ko'rgan insonlar. Allohim bizga ham nasib qilsin shu ustozlarni izdan yurish endi charchagan bo'lishlar mumkin endi. Biz sizga omad tilab qolamiz. Rahmat. Kim birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinlarni sohibi bo'ladi. Buni bo'zatovda bilib olamiz. Hozircha esa omon bo'ling.